Qanaqa Roni, ko'zingizga qaramaysizmi? Tavba qildim. Sizni мусорка da nima ishingiz bor? Nima, qizlarni yangi tanishish usulimi bu? Mani bu kichik korxonam, shu yerda ishlayman, biznes. Qarang, ayrilganimizdan keyin har xil bahonalar qilib yo'limdan chiqishni boshladingizmi yana? Turishingizdan bir chiroyligina qiz ekansiz o'zi, yosh, navqiron. Bundoq kelib tanishib o'tsangiz, bitta shans berardim. Turishingizni qarang, nima balolar kiyib olgansiz. Baribir sizni kechirmayman. Bu kasal, tavba qildim. Voy jinni, bu haliyam ketmadimi? To'xta, to'xta, bu Roni emasligini tekshirib ko'rishim kerak. Yuragimni urdi bu janona. Ha, mayli. Tavba, tavba. Bu Roni akamga o'xshamaydi-ku. Nimadir bor bu yoqda. Voy tavba, o'zini tutishi ham g'alati, kiyinishlari ham. Yo, bu Roni akam emas.